mamlakatimizda oliy o'quv yurtlariga kirish imtihonlari ketayotgan bir paytda firibgarlar ham ovga chiqqan o'ljalar esa sodda turli va'dalarga ishonuvchan insonlar bo'lyapti buxoroda ham mana <mumleks> shunday firibgar qo'lga olindi u fuqaroni xorijiy oliy ta'lim maskaniga birdaniga ikkinchi kursga o'qishga kiritib qo'yishni va'da beradi qanchaga deysizmi buni lavhani ko'rib bilib olasiz oliy ma'lumot olishni istagan kishida avvalambor o'z bilimiga ishonch bo'lishi kerak kimki chuqur ilmga ega bo'lmasa firibgarlar domiga oson tushib qolishi shubhasiz xususan imtihonsiz talaba bo'ling degan o'ziga chorlovchi soxta firmalarning soxta reklama tarqatmalariga ishonib aldanib qolayotganlar ham uchrab turibdi 1992 yil andijon viloyati oltinko'l tumanida tug'ilgan fuqaro Peshko tumani xo'ja Peshko mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaroni aldab ishonchini suiiste'mol qildi o'zining vakolatli tanishlari orqali 2600 aqsh dollari evaziga qirg'iziston respublikasi nimsi universitetining tibbiyot fakultetiga birinchi bosqichni o'qimagan bo'lsa-da, uni to'g'ridan to'g'ri ikkinchi kursga o'qishga kiritib qo'yishini va 3000 aqsh dollari evaziga o'qishini buxoro davlat tibbiyot institutiga ko'chirib berishini va'da qildi

Peshkolik fuqaro bino peshtoqidagi tashqi reklama yozuvlari hamda baror andijonlik fuqaro ish stoli ustidagi nufuzli oliygohlarga o'qishga kiritish haqidagi tarqatmalarni ko'rib uning gaplariga ishondi qonunbuzar buxoro shahar ibrohim mo'minov ko'chasidagi ko'p qavatli uyning ikkinchi qavatida joylashgan ofisda fuqarodan kimyoviy ishlov berilgan jami 5600 aqsh dollarini pora tariqasida olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan fuqarolarimiz firmalarning aldamchi taklifnoma chorlov tarqatma materiallariga emas balki qonuniy hujjatlarni ko'rib harakat qilishsa maqsadga muvofiq bo'lar edi mazkur holat yuzasidan qonunbuzarga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining tegishli bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi